Yurtimiz qonunchiligida elektr, gaz va vodoprovoddan tijorat maqsadlarida qonunga xilof ravishda foydalanish o'g'irlik deb belgilangan. Chunki mazkur ne'matlar xalqimizniki, ko'pchilikning haqqi. Ulardan talon-taroj qilish, o'g'irlash ko'pning haqqiga xiyonat qilish demakdir. Javobgarlik ham shunga yarasha qat'iy bo'lmoqda. Shunday bo'lsa-da, energiya resurslaridan noqonuniy foydalanish bilan bog'liq qonunbuzarliklar ko'p uchramoqda. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Farg'ona viloyat boshqarmasi tomonidan joriy yilning o'tgan davrida energiya resurslarini talon-taroj qilinishiga qarshi kurash va sohadagi korrupsiya holatlarini oldini olish va bunga imkon yaratayotgan shart-sharoitlarni bartaraf etish borasida sezilarli ishlar amalga oshirilmoqda. Hozir shu haqda. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Farg'ona viloyat boshqarmasi tomonidan joriy yilning o'tgan davrida energetika vazirligi va yoqilg'i energetika sohasida hudud gaz Farg'ona gaz ta'minoti filiali va Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksionerlik jamiyati hamda ularning hududiy filiallari mansabdor shaxslari va mas'ul xodimlari tomonidan pora berishga dalolat qilish, mansab vakolatini suiiste'mol qilish hamda byudjet mablag'lari, shuningdek elektr energiyasi va tabiiy gazni talon-taroj qilinishi bilan bog'liq jami 66 ta huquqbuzarlik fosh etilib, 34 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 18 ta holatda zararlar to'liq qoplanganligi uchun huquqbuzarlar jazodan ozod etilgan. 14 ta holatda tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda. Mazkur huquqbuzarliklar bo'yicha jami 4 milliard 944 million 100 ming so'm zarar aniqlanib, 3 milliard 621 million 200 ming so'm undirilgan. Shundan korrupsiya holati bilan bog'liq 5 ta jinoyat fosh etilib, yetkazilgan 207 million so'm miqdorida zararlar aniqlanib, 207 million so'm undirilgan. Shuningdek, mazkur sohalar mansabdor shaxslari tomonidan tadbirkorlarning elektr, tabiiy gaz va suv tarmog'iga noqonuniy ulab berilishi, o'z boshimchalik bilan ulanib olishi yoki bunga sharoit yaratilib, elektr va gaz energiyasi hamda suvdan noqonuniy foydalanish bilan bog'liq jami 48 ta huquqbuzarlik aniqlanib, shundan 29 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 18 ta jinoyat ishi zararlar to'liq qoplanganligi uchun to'xtatilgan. Ular bo'yicha 4 milliard 737 million 100 ming so'm zarar aniqlanib, 3 milliard 414 million 200 ming so'm undirilgan. Shahar va maydalar ishlab chiqarishda elektr sohasidan qonuniy shug'ullanib, foydalanganligi